Salam dostlar, Nurlan pul-mu'amىلە munbiriga qaytganlarni qarshi olamiz. O'tgan qitim biz Ford, ya'ni shu mashinasozlik jihatdagi bir cho'ng shirkatlarning Amerikadan bir shirkat bo'lgan Fordni qisqacha so'zlab o'tgan edik. Bugun shuning ikkinchi bo'lagini so'zlaymiz. Oldi bilan Ford bilan qisqacha tunishib chiqadigan bo'lsak, masalan, Yahoo Finance kirsanglar Ford deb yozgandan keyin ticker symbol deymiz, odatda F. Bu yoqda men yozay. Okay. Ticker symbol. Okay. Demek bunun small'i deymiz odatda. Uyg'urcha small bu bir ingliz so'z. Ford'niki tapmoqchi bo'lsak biz Google'dan yoki bo'lmasa boshqa platform deymiz. Munbalarni orttirsak F so'zini F'larini qo'ysak yoki bo'lmasa F'ni qo'ysak shu o'zi chiqadi. Ford mana. Ma boshqa emas, ma shu. Alright. Undan keyin buni qarasak buning market cap $83 billion. Market cap. Bunun asli to'liq ismi bo'lsa market capitalization deb bo'ldi. $80 billion USD. Odatda bu muqim bo'lamdi deganda bu muqim bo'lmaydi. Bu stockning tushib chiqishi ergashib o'zgarib mangdi kunlik jarayonda. Ondan keyin beta 1. Yana bu odatda beta minus bo'lmasa yoki bo'lmasa 1 yuqori bo'lsa bu yaxshi degan gap, yoki bo'lmasa bu stable bo'ldi yoki bo'lmasa muqim bo'ldi degan gap. Demak buning betasi 1 atrofida, demak yaxshi degan gap. Undan keyin P ratio, price to earnings ratio 29. Price to PE ratio. P ratio degan demak. Price to earnings ratio is 29. Bu P ratio degan nima deganda, masalan, siz bir stockninki bir paychakning qimmat arzonligiga masalan misol keltiraylik. Menda A stock bor, bahasi $10. B stock bor, bahasi $100. Qaysi arzon, qaysi qimmat? Odatda qo'poplam biz B qimmatga, chunki $100ga mavu $10 kabi arzonga biz undan deyolmaymiz. Bu uning tushmaydi. Bu yoqda undan qanday qilamiz deganda biz ikkisiniki P ratiosiga qaraymiz. Agarda maning P, ya'ni B niki P ratio 20 bo'lib, ammo maning P ratiosi, A ning P ratiosi 50 bo'lsa, undaqda qaysi arzon, qaysi qimmat bo'ldi? Shunga biz stocklarninki qimmat arzon deyishda bahosiga qaramaymiz. P ratio'si qaraymiz. P ratio'si yuqori bo'lgan sari qimmat bo'ldi, arzon bo'lgan sari ma P ratio tuvan bo'ldi degan gap. Demak, ma ikkisi solishtirgan vaqtda qaysi arzon deganda albatta cheaper. Ya'ni arzoni ma $100lik arzon bo'ldi. $10lik garchi bajet arzon bo'lsa-mu, lekin bu qimmat bo'ldi. P ratio odatda industrial P ratio bo'ldi. Ya'ni o'xshamagan industry, o'xshamagan sohalarningki P ratiosi o'xshamaydi. Biz hozir mashinasozlik qarayapmiz. Undan bo'lgandan keyin Ford va yana birchalardan nima yoki tanishlaydigan deganda biz GM qarab baqsak bo'ldi. GM bilan ikkisi bir industriyada, yana bir sohada. GMniki qarasak, GMning P ratiosi 7-8 mi? 7-8. Unda bo'lsa GM bilan mana qaraylik. Yahoo Finance qaraylik. Yahoo Finance'da Finance'ni basimiz, mayoqqa GM deb ko'ramiz. Okay, unda bo'lgan mana P ratio bekor chiqdi, 7.85. Unda bo'lsa GMniki bahasi $59 demak. Unda bo'lsa GM bilan Fordning qaysi ko'proq bahasi yuqori deganda da amaliyotda Fordning bahasi yuqori. Nimishqa? Chunki Fordniki P ratio GMniki qaraganda yuqori. Ya'ni ikkisi mashinasozlik. Shunday-ku. Unda bo'lgandan keyin ma qimmat hisoblanadi.
Ford'niki. Ammo GM'niki bo'lsa azan hisoblanadi. Hamda bu azanga deb olish kerakmi deganda unda emas. Bu yer azan bo'lishning sababi bo'ldi. Buni biz kelgusi davomli so'zlab o'tamiz. Amaliy misol orqali hozircha shuncha bir tushunch bo'ldi. Anandan keyin yana nima qaraymiz degan vaqtda Ford dividend yield. Ma'no dividend baka dividend yield 1.95% deganga 1 yillik. Yana siz bir tal stok olgan bo'lsangiz, yoki bo'lmasa pachak olgan bo'lsangiz, bir stokingizga, bir pachakingizga 1 yilda mana 1.95% sizga qaytarib beradi degan gap. Ma'no 4 sent bo'lsa, bu fasllik. Har faslda sizga bergan 40 tiyim beradi. Demak, biz hisoblab ko'rgan bo'lsak, odatda bijni olmaymiz, olganda 100 ni yoki 200 ni yonimizga qarab qolamiz. Unda olgandan keyin $21 deb hisoblagan vaqtda $21 ko'paytimiz. Agar 100 ni oldik degan vaqtda bu $2100 hashlaysiz degan gap. $2100 hashlagandan keyin sizga beradigan dividend degan gap shu sizga qaytarib beradigan pul yılda ösümü deyim, ösümü kirmaydi. Başta qaytarılgan yeri var. Bazı şirketler var, bazı şirketler yok. Onda olsa 0.4 bir fasıl verdiğiniz şu. Onu köpeytimiz 100'ge. Siz 100 TL aldınız. Onda olsa $40. Demek her fasılda sizge $40 qaytardı. Demek bir yıl 4 fasıl var. Şundak o. Onda olsa biz 40'ını köpeytimiz 4'ge, onda olsa $160. Size qaytargan gap. Bu long term investment deymiz. Ko'p yillik agar bir narsaga biz invest qilsak, yana invest deganning o'zi Uyg'urchasini deb bo'lamdim hozirning o'zida. Mablag' solsak, biz dividend qaraymiz, dividend stoklar qaraymiz. Chunki mayli stokning bahasi paychakning bahasi tushib ketsin, lekin dividend bo'lsa, bu sizni yana ko'tarib tura oladi. Biz hozir strateji so'zlamaymiz, strategiya so'zlamaymiz, faqat hozir tushuncha. Shuni qaraymiz, andiki volume, bu kundulik ilib sotishniki qiymati 51 million. Ammo odatdagi normal holatda bo'lsa 91 million. Bu narsalar haqiqatan muhim narsalar. Biz burun so'zlab o'tgandek, bu goldniki biz Fordga qarab baqilib. Ford yeni gold'dan chiqib qoldi. To'xtanglar, Fordniki. All right. Ma'lum biz oldin qitim ko'rgan Fordniki chirt USD. Mana o $12 vaqtida men sizga bu shu chaqda $20 bilan $22 chiqdi degan ish. Demak, hozir $21. Amaliy baho qaraydigan bo'lsak, amaliy baho $21 tarafida. Demak, bizning target price yetib bo'ldi. Biz mo'ljallangan baho yetib bo'ldi. Unda bo'lganda siz mushaga ketganda siz strategik usul qo'llanmasangiz, bu tushib ketib qolsa, demak sizning burundan beri $12 bir olgan ba'zi paydangiz yo'qolib ketishi mumkin. Shunga bu yerda ep qo'yib tashlab qo'yib menguga o'sidi deyishning o'zi xato. Ham to'g'ri bo'lmaydi. Nima ish qiladi? Biz buni chart qilsak fuqimiz. Yana agarda ma'vu monisligini oylik ko'rsatkichi bu. Agarda bir inson birisi misol 2014-yil olgan bo'lsa, $17 o'sidi. Bu davomli tushibdi. 2014 dan boshlab tushibdi. Hatto 2020-gacha tushdi degan gap $5 tushdi. Agar siz uzun muddat tashlab qo'ygan bo'lsangiz, o chaqda 2014 dan 2020gacha siz ziyon topdingiz degan gap. Shundaq ku. Faqat 2020-yilning oxiri bo'lganda, mana EV deymiz, yoki bo'lmasa electrical vehicles, to'liq motorlarga, mashinalarga bo'lgan ehtiyojning tufaylidan bu yin ko'tarildi. Demak, bu yerda bir strategiya qo'llanishi kerak. Strategiya bo'lmasa, sizning foydangiz balkim foydangiz ozroq bo'lib qolishi mumkin, ziyoningiz ko'proq bo'lishi mumkin. Shuningdek, biz degan maqsad $20 ga yetdi. Unda bo'lsa $21 qanday qilamiz degan vaqtda, u sizning strategiyangiz bog'liq. Bu yerda masterga to'g'ri ahata degan gap yo'q. Faqat siz pul yutamsiz da sizning strategiyangiz to'g'ri. Agar men bo'lsam qanday qilmayman deganda, men o'sha yerda $21 yetgan vaqtda men bundan
chiqishiga ishonma. Yaxshi, undan bo'lsa men oz deganda 30% 40% bo'lgan Fordning pachigini setib o'tib, qolgan 40% yoki 50% atrofidagi olib qolaman, yoki 60% gacha. Andan o'ssa mayli. Andan keyin men setib o'tgan 40% yo 50%dagi mana pulni ilib boshqa bir pachakka solaman. Demak, bu yerda bu nima ish qildim deganda biz inglizda de-risk deymiz. Risk nima qilamiz? Riskning o'zi bu yerdagi xatarlik degan gapda. Bu pachak o'ynashda siz foydan emas, xatarni ko'proq qo'yishingiz kerak. Odatda xatar ko'proq o'ylagan vaqtda bizning foyda bo'lgan uzilishimiz ko'proq bo'ladi. Shunga biz bu yerda strategiyani nima ish qo'llaymiz deganda, strategiyani qo'llanishning sababi biz ma'lum risk yana xim xatarni azaytimiz degan gap. Shunga biz bay degan bo'yicha biz degan mo'ljallangan vaqt yetdi, $21 atrofiga. Endi qanday bo'ldi degan vaqtda, agar biz buni sizdigan bo'lsak, technical jihatdan bu oylik $21 mayoqni bilishimiz kerak. Mayoqniki bahasi qancha? Bu yoqning bahasi 17.7. Odatda 20-30 tani qo'shib versak bo'laydi, hech yo'q. Long term uchun $18 atrofida. Buni qancha ilish kerak degan vaqtda, agar bu hozir bu yerda qanday bo'ldi? Agar chiqamasa, qoida bo'yicha tushish kerak. Azroq tushib, kuchig'ib, andan keyin ustiga qarab azroq minish kerak-da. Andan chiqqan vaqtda yuqoriroq chiqarish mumkin. Bu yoqdagi target $30 atrofida bo'ldi. Bu xohlagan siz vaqtingiz emas, bu mana 2000 yil atrofida $30 atrofida ekan. Shunday-ku. Hozir bo'lsa Fordniki fundamental nuqtada aytgan vaqtda buniki F-150 Ford F-150 mashinasi electrical pickup truck. Mashinaning bunun asası yaxshi, yana Tesla bilan bevosita basishildi. Unda bo'lgandan keyin kelajakniki yuzilishi, ya'ni trend deymiz. Bu yerda trend electrical vehicle yoki bo'lmasa tok motorlarga yuzlandi. Fordning bu allaqachon mas'uliyati bor bo'ldi. Unda bo'lgandan keyin bu Ford davomli turda ham Ford EV investment. Fordniki mashu qancha mablag' saqini ko'rib baqili. Ford announces 11.4 billion investment in electrical vehicles. Yani Ford 11.14 $11.4 billion mablag' septi mashu electrical vehicles, EV vehicles deymiz. To'liq mashinalarga. Demak, bu yerda bular mablag'ni zo'r turkum saqindan keyin buning cho'qim bir maqsadi bor. Hozir hammadan Tesla'ni qabul qilib bo'ldi. Demak, bu yerda allaqachon bir trend şeklinde oldu. Yani siz bir Uyghur aşxanası açtığınız değil. Aşxanası açtığın burun başka içip oldu. Onlar market şekillendirdi, bazan şekillendirdi, xiddan şekillendirdi, xiddan kündürdü. Xiddan qabul qilib oldu. Onda olsa siz ikkinchi, uchinchi qilib aşkan adam, birinchi qilib aşkan adam qaragan vaqtda ko'proq vaqt qiznishingiz yuqoriroq bo'ldi. Shu asosida qo'llanganmi Fordniki fundamentalsmi yaxshiroq bo'ladi. Yani yana bir fundamentalsni nimaga qaraymiz degan vaqtda Fordniki kirim chiqimi qarasak 2018'de 160 milyard, 155 milyard, 2020 yıl antüme vakti. Şu vakti $6, $5 düşüyor vakti. Hazırda başlayıp yine sel üstü başladı demek 134 milyon dolar çıktı. Şuna kadar azra üstü var. Anındaki biz net income qarasak, net income 2020 yılı bununki negatif, yani minus 1 milyon, 1,3 milyard dolar ziyan tatkan. Ama 2020 yılga kelganda $3 billion foydali chiqarib bizdan. Ammo yetki ziyan nima ish qilib ziyan bo'ldi deganda düşünüşümüz kerak.